Ana, assalomu alaykum. Hazrat Davud ziyoratgohiga keldik. Xudo xolasa. Hazrat Davud ziyoratgohi Samarqand shahri. Ana shu yerdan chiqamiz ana. Zinaga qarang. Shu yuqoriga tepalab ketamiz ekan. Zinalar bilan-da. Sen chiqaveramiz. Nechta zina bor ekan sanab chiqamiz. 1300 ta zina deydi. Bilmaymiz endi hozir. Ondan birisini ham bosganimiz yo'q hali. Tepaga chiqamiz. Hozir tepalikdan yana bitta ko'rsatamiz pastda. Ana pastda. Asta-sekin tepaga yuqoriga ketyapmiz. Ana tog'. Qaranglar endi. Shunday yuqoriga chiqib ketaveramiz ekan. Yani şu yerden çıktık. Hazır. Yarım yolunu bastık, yarım yolunu. Yani sineler. Ne deyip girezine. Evet, gördünler mi? Yurttaşlar. Hadi yarım yolunu bastık yine. Şunca yol var yine. Yani bırakmam. Çıktım yine. Bak canım. Peşkom. Gördünler mi taktı? Xudo kalsa çıkamız endi yukarıya yine. Dalçı ketamiz. Hamma chiqib keldi Xudo kalsa. Bu yerdan pastdan chiqadi. Şöyle bir o'tiradi, dam oladi. Ne joyda o'tirib bir dam oladi. Charchaganlar. Ana o'tirib odamlar dam olib. Dam olib, sekin chiqib turibdi mana. Yana dalış keladi. Mayli bir dam olsadan. Biz İbrahim Bey bilan chiqib boramiz. İbrahim Bey. Şöyle kelamiz. Shuni deb chiqib ketib boramiz. Tog'da sira qor. Hozir quyosh atrofga qilib turibdi, yosh ko'rinmaydi. Ko'rinami? Qancha yuqoriga chiqdik. Hazrat Davud ziyoratgohi. Xudo xolasa hozir Hazrat Davud qo'yilgan joyga chiqamiz. Shunday deydi, shu yerda qo'yilgan deydi. Ustaxonalari bor ekan, ustaxonalari. Temir ustaxonalari bor ekan, ulardan hozir qo'ldan kelgancha video syomka qilishga harakat qilamiz. Ana yurtdoshlar. Men lekin bu yerga ko'p eshitganman. Endi birinchi marta kelib turibman. Birinchi marta. Ana shunday o'tirib mayda dam olib ketaveradi. Dam oladigan joylar. Charchaganlarda ketaveramiz sekin. 1300 ta deydi zina. Kamera o. Kamera açıyor. Şu al insan olsun. Takip oldu. Ben özüm düşürdüm. Ana Xudo xolasa chiqdik. Past ko'rinmay qoldi o'zi. Hozir mana 929 zina keldingiz. Yana 345 zina qoldi. O'rik sharbati yurak quvvati deydi. Do'stlar. Qo'ylar yurtdi mana yaylab. Pastga tushmaydigan bular. Bolalar ham bor mana. Yangi tug'ilgan mana. Ana kichkinalar. Ana. Kelayotir hamma. Hali yuqoriga yana ketamiz. Ha do'stlar.
Zinadan çıkıp kelyapmiz. Xudo xolasa 65 ta zina qoldi. 1200 tasini bosib yuqoriga chiqamiz. Yana. Hozir xudo xolasa yuqoriga chiqib ustaxonasi hammasini videosyomka qilamiz. Samarqand Hazrati Davud ziyoratgohi. Do'stlar, kelib qoldik. Mayli ot bor ekan, chiroyli ot. Tushaman desang otda pastga tushib qo'yar ekan. Kelib qoldik. Juda yuqorilab ketdik lekin. Ko'rdinglarmi? Endi bu videoni syomka qilishimiz sababi menga o'xshagan kiymaganlar bor. Birinchi marta kelib turibman. Shu sabab uchun tushib turibman. Bu yoqqa qaraman. Shu yoqdan pastdan chiqib keldik biz. Bu yog'i Samarqand. Xudo xolasa bu yerda ziyoratlab prezidentimiz, birinchi prezident Islom Karimov ziyorat qilamiz xudo xolasa. Xudo xolasa kelmaganlar bo'lsa hammangizga kelish, ziyoratlash nasib qilsin. Taassurotlar boshqacha, o'zgacha atmosfera, o'zgacha pagoda, o'zgacha havo. Juda yuqorilab ketdik. Xudo xolasa pastga tushamiz. Hozir ziyoratlab chiqamiz endi. Hozir bu tog'ni ustidan aylanib o'tdik. Keldik, yana shu yerda xudo xolasa tog'ning ichiga kirib ketgan g'or bor ekan. Shu g'orga kiramiz. Tog'ni bu yoqdan aylanib keldik-da, Samarqand shahri ko'rinadi bu yoqdan. Telefonda yaxshi ko'rinmaydi. O, pastda mashinalar tosh yuklab yotibdilar. Zil mashinalar. Savdogarlar avjida. Ibrahim yurtdi. Yuqoridan ko'rsatganim o'shatgan ichiga keldik mana. Вообще odam yurgiday daraja emas mana. Jarlik. Qaranglar. Вообще mo'jiza. Ana shu g'or ekan. Hozir kiramiz ichkariga. Foto va video ta'sir taqiqlanadi deb yozib qo'yibdi. Iloji bo'lsa xudo xolasa hozir kirib, bez kamera kirib, taassurotlarimizni chiqib aytamiz. Yaxshi keldik ana.